Endi bu endi rivoyatda bir shaharda gadoy ko'payib ketar ekanda, gadoylar. Keyin o'sha gadoylarni kamaytirish maqsadida o'sha shaharda podshohi farmoni ilohiy chiqarar ekan. Kim kimga sadaqa bersa, qo'lini kesinglar der ekan. U gadoylarni kamaytirish maqsadida. Hozir mana bitta prezidentimiz qaror qabul qilsa, hammamiz bo'ysunamiz. O'sha davrda o'sha podshohni o'sha qaroriga hamma bo'ysunadi. Hech kim hech kimga sadaqa bermay qo'yadi. Kunlardan bir kuni eshik taqillaydi. Eshik taqillasa, ichkaridan bir qiz chiqib keladi. Haligi qiz chiqib keladi, qarasa, bir otaxon turibdi. "Qizim", deydi, "ochqab, suvsab qoldim", deydi. "Menga suv bilan non bergin", deydi. Hali qiz shunday uyga kiradida, podshohni farmoni ilohiysi esiga tushadi. Shunday qaytib chiqadida, "Otaxon", deydi, "men sizga suv bilan non bera olmayman", deydi. "Podshohimiz farmoni ilohiy chiqargan", deydi. "Kim kimga sadaqa bersa, qo'lini kesinglar deb aytgan", deydi. Hali otaxon aytadi, "Qizim, man gadoy emasman", deydi. "Man karvonda kelayotgandim. Karvonimni qaroqchilar taladi", deydi. "Ochqab, suvsab seni eshiginggacha keldim. Jon qizim, suv bilan non bergin", deydi. Hali qiz, "Allohga tavakkal", deb chopib uyga kiradi. Ikkita non bilan bir kosa suv olib chiqib, hali odamga beradi. Suvni ichadi, nonni oladi, qizni duo qilib, yo'lida davom etib ketadi. Bu narsa podshohning qulog'iga borib yetadi. Podshoh aytadi, "Farmoni ilohimni kim buzdi? Tutib kelinglar, qo'lini kesamiz", deydi. Hali qizni saroyga tutib olib boradi. Qiz dod deydi, faryod deydi. Gadoy emas ekan, karvonda kelayotgan ekan. Karvonini qaroqchilar talab, ochqab, suvsab bizni eshigimizgacha kelgan ekan desa, "Yo'q", deydi podshoh. "Farmon hammaga bir xil. Kesinglar qo'lini", deydi. Hali qizni shunday qo'llarini kesib tashlaydi. Kunlar, oylar o'tadi. Podshoh bir kun shikorga chiqadi. Aylanib yursa, birov shirali ovozda qo'shiq aytayotgan bo'ladi. Shunday yerga o'tiradida, hali qo'shiqqa, ovozga oshiq bo'lib qoladi. Aytadi, oshiqqa davo yo'q. Oshiq bo'lgan odamda davo yo'q. Shunday podshoh o'tirib qoladi, vazirlariga aytadi, "Tez topinglar, kimda ovozi", deydi. "Ovoziga oshiq bo'ldim, uylanaman", deydi. Vazirlar chopa-chopda oqtarib ketadi, quruq qaytib keladi. Podshoh aytadi, "Qani, topolmadilarmi?" desa, "Yo'q, podshohim, topdik. Faqat u qizga uylanolmaysiz", deydi. "A nima uchun?" desa, "O, suv bilan non beruvdi, qo'lini kesuvdingiz, o'sha qiz qo'shiq aytayotgan ekan", deydi. Podshoh aytadi, "Mayli, oshiq bo'ldim. Qo'llari bo'lmasa ham uylanaman", deydi. Qizni uyiga sovchilar keladi. Qiz dod deydi, faryod deydi. "Qo'limni kesgan insonga turmushga chiqmayman", deydi. Podshohda qizni dod faryodiga qaramasdan podshohga beradi. Qiz podshoh bilan yashaydi saroyda, faqat ko'ngliga tugib yuradi. Men baribir bu odam bilan yashamayman. Baribir bir kun qochib ketaman. Baribir bir kun qochib ketaman deb doim tiliga tugib yurar ekan. Qo'limni kesgan inson bilan yashamayman. Kunlar, oylar o'tibdi, hali qiz o'g'il farzandlik bo'libdi. Shunday qarasa, shunday saroyga sal odam kamroq ekan. Debdi, "Bugun qochaman", debdi. Shunday bolasini orqasiga bog'latibdi, qo'li yo'q-da endi. Orqasiga bog'latibdi-da, saroydan qochibdi. Hali qiz qochib ketaverib, ketaverib suvsab qolibdi. Shunday qarasa, bir soydan shaqillab suv oqayotgan ekan. Shu suvdan bir ichaman-da, yo'limda davom etaman deb. Hali qiz shunday enkayib suvdan ichatsa, bolasi shunday boshidan tushib suvga oqib boshladi. Tutay desa, qo'llari yo'q. Allohga iltijo qilib, "Ey Robbim, ahvolimni o'zing ko'rib turibsan, bolajonimni qutqargin", deb. Shunda ikkita oq kiyingan odam paydo bo'libdi. Shunday suvdan tutibdi-da, hali onani oldiga olib kelib qo'yibdi. "Ey yaxshilar, kimsizlar? Haqlaringga duo qilayin", debdi. Hali odamlar, "Tanimadingmi bizni?" deb. "Yo'q, tanimadim, kimsizlar?" debdi. "Bilaklaringni tiqqin", debdi. Shunday bilaklarini tiqsa, barmoqlari o'sib chiqibdi. "Ey yaxshilar, kimsizlar? Otlaringni aytib duo qilayin" desa, "Hali ham tanimadingmi?" "Yo'q, tanimadim" desa, "O, eslaysanmi? Bir kosa suving, ikkita noning sadaqangmiz", deydi. Uning uchun sadaqa Allohning nazdidan chekkaga qolib ketmaydi. Shunday odamlar bor, ana nonko'rga yaxshilik qiluvdim, bilmadi dedikmi, yuvib tashlaymiz. Yaxshilik qilda daryoga tashla. Baliq bilmasa, Xoliq biladi. Allohning va'dasi bor. Alloh ko'rib turibdi, joyini o'ng qilib to'ldiraman degan. Hali bir nima bor-ku, payg'ambarimiz qizlari Hazrati Fotima onamiz bir kun kasal bo'lib qoladi ekanlar, betob bo'lib yotib qoladi ekan, anor yegilari keladi ekan. Hali erlari Ali roziyallohu anhu aytadi ekan, "Xo'jayin, anor yegim kelyapti, betobman", deb. Anor olay desa, pullari yo'q. Endi bilamiz, kambag'al yashaganlar. Shu bozorga borib qamchilarini sotib, bir dona anor olib kelayotsa, yo'lda birov yiqilib yotgan bo'ladi. Yiqilib yotgan odamni tepib o'tmaymiz. Yoki qo'shnimiz non so'rab kelsa, "Bor yo'q" deb ayt. Demaylik, shartta bitta nonni olib, shartta ikkiga bo'laylikda, man qo'shniga olib turing yarmini, Ollohni va'dasi bor, 10 qilib to'ldiraman degan joyini deylik, baxillik qilmaylik. Hali yiqilib yotgan odamni shunday oldiga kelar ekan Hazrati Ali roziyallohu anhu: "Ey birodar, nima qildi sizga?" desa, "Betobman, anor yegim kelyapti", dedi. Bir dona anor Fotima onamizga olib ketyapti, lekin eshitdi anor yegim kelyapti deganini. Hali shunday ikkilanmasdan kissalaridan anorni chiqarib, archib archib hali betobga yediradi ekan. Kasal ko'rgani borsak, esingizdan chiqmasin, oxirida ketayotganga bir bolalarimni haqqiga duo qilib qo'ygin deb kasalni duosini so'rab olaylik. Hali anorni Fotima onamizga olib ketadigan anorni archib archib yediradi ekanda: "Birodar, meni ham uyda ayolim kasal yotibdi, haqqiga bir duo qilib qo'ygin", der ekan. Hali betob odam Hazrati Fotima onamizni haqlariga duo qiladi ekanlar. Ali roziyallohu anhu ming xijolat bilan uyga keladi. "Ah, Fotimani ham anor yegisi kelyotgandiku, endi Fotimaga nima deyman?" deb shunday uylariga kirib kelsa, Fotima onamiz, kasal yotgan Fotima onamiz kulib chiqib keladi ekan. Erlari ko'rib hayron qoladi ekan: "Fotima, siz kasal edingiz-ku?" desa, "Bilmadim, Olloh shifo berdi", deb shunday er xotin gaplashib tursa, hali gaplari tugamasdan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam qizlari Fotima onamiz uchun Bilol roziyallohu anhudan patnisga 10 dona anor berib yuborgan bo'ladi. Er xotinni gapi tugamasdan shunday Bilol roziyallohu anhu kirib kelar ekan: "Fotima ona, dadangiz sizga anor berib yubordilar", der ekan. Shunda Ali roziyallohu anhu shunday anorni sanasa, anor 9 dona. "Ey Bilol, anor 10 dona bo'lishi kerak, qani bir donasi?" deydi. Bilol roziyallohu anhu: "Mana, kissamga soluvdim sinash uchun, qayerdan bildingiz? Men axir endi kelyapmanku, 10 taligini qayerdan bildingiz?" desa, shunda Hazrati Ali roziyallohu anhu aytar ekan: "Men hozir birni sadaqa qilib kelyapman. Ollohni va'dasi bor, 9 qilaman demagan, 10 qilaman degan." Ishonchda. Shuning uchun Alloh taolo ehsonlaringizni joylarini 10 qilib, 100 qilib, 1000 qilib, million qilib to'ldirsin.